qorong'ulik va o'rmon ichra odamlar kutgan onlar. Osma yo'lda qolib ketgan kabinadagi so'nggi bolalar ham qutqarildi. Aksariyat xursandchilikdan Allohu akbar deb hayqiradi. Bu bolalar 15 soat oldin ertalab maktabga borish uchun osma yo'lga chiqishgandi. Ammo qo'sh simning bittasi uzilib ketadi. Qo'lbola osma yo'llar Pokiston tog' qishloqlarida juda ko'p. Jar va daralar uzra o'tgan osma yo'llar avtoulovda soatlab vaqt ketadigan yo'lni bir necha daqiqada kesib o'tadi. Avvaliga kelgan tikuvchilar ularni qutqara olmadi. Pastda odamlar nima qilishni bilishmasdi. Mahalliy telekanal osma ko'prik kabinasida qolgan bir erkak bilan gaplashgan. Keyin uning qo'l telefoni quvvati tugab o'chgan. Qanday talab qo'yishni bilmadim-u, lekin gap insonlar hayoti ustida ketmoqda. Mas'ullar bizni tezroq qutqarishi kerak. Odamlar qutqaruv amaliyotini kuzatarkan, rasmiylar ularni tinchlantirishga urinishdi. Tikuvchilardan tashlangan arqon bilan qutqarish boshlandi. Lekin sharoit yomonlashardi. Quyosh botgach, tikuvchilar ham ketdi. So'ng mahalliy odamlar va qutqaruvchilar osma yo'lga sirg'alma ilmoq tashlab, tuni bilan qutqarishga oshiqdilar. Zulmat, qattiq shamol va 100 metr jar ustidasiz. Biroq odamlar ortga qaytishmadi. Sekin-asta hammani qutqarishdi. Allohu akbar. Yerga oyoq qo'ygan qutqarilganlarning ba'zilari hayratini yashirmasdi. Maktabga yo'l qariyb fojiaga aylandi va butun dunyo diqqatiga tushdi. Nihoyat, ular eson-omon qutqarildilar.